Milliy sertifikat darajasidagi yaxshigina qiyin savollardan biri. Ildiz 7y teng ax qo'shilgan 64, x kvadrat qo'shilgan y kvadrat teng a kvadrat qo'shilgan 7 ning kvadrati tenglama yagona ildizga bo'lsa, modullarning qiymatini toping degan savol ekan. Shahriyor. Buni qanday ishlaymiz? Buni xo'p, bitta koordinatda tekisligi chizamiz mana bu yerdan. X y o'qi. Aylana tenglamasimi? Radius nechiga teng? A kvadrat plus 7 ga teng. Markazi koordinatda boshda bo'lgan bitta aylana chizamiz mana. Chizganimizdan keyin, demak, radius a kvadrat plus 7 ga. Mana bu yerga yozib qo'yamiz. Radius teng a kvadrat plus 7 ga. Endi mana bu narsa aylana bilan urinma bo'lsa, shunda yagona yechim bo'ladimi? Urinma bo'lishi uchun, demak, mana bu narsani grafini chizamiz. Xo'p, x ga 0 berganimizda y bizaga y dan 64 taqsim ildiz 7 bo'ladi mana bu nuqta. Endi y ga 0 berganimda ximiz minus 64 taqsim a bo'ladi. Minus 64 taqsim a bo'ladi. Grafik mana shunday holatda chizildi deb o'ylasak, mana bunga urinib, mana bu o'tib ketsa va mana bu nuqta bo'lsa. Minus 64 taqsim a. Mana yozdik, ha? Ana shu yerda yagona ildizga ega bo'lish sharti mana bu yerdan tushirilgan aylanadagi radius bunga perpendikulyar tushadi-da. Shu urinma-ku. Demak, radius nimaga teng bizaga? A kvadrat plus 7 ga teng. Va bu to'g'ri burchakli uchburchak. Mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa katet, bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa katet, mana bu gipotenuzaga tushirilgan balandlik. Qanaqa formula bor edi? Demak, gipotenuza mana ham topa olamiz, tushunaymi? Gipotenuzani topamiz va balandlik formulasini qo'yamiz. H teng katetlar ko'paytmasining gipotenuzaga nisbati. Balandlikning o'rniga radius yozamiz. A kvadrat plus 7 teng A deganimiz b dan berigacha bo'lgan masofa. 64 taqsim ildiz 7. Ko'paytirilgan b deganimiz mana bu kesma. Uzunlik bo'yicha qarasak 64 taqsim a deb yozsak ham bo'laveradi. Taqsim ildiz buning kvadrati va keyin mana bu ikkita katet kvadrati. Gipotenuzani topamiz. Gipotenuza bizaga 64 taqsim ildiz 7 ning kvadrati qo'shilgan bu katet kvadrati. 64 taqsim a ning kvadrati ildizda bo'lyapti. Shuni nima berib yozamiz? 64 taqsim ildiz 7 ning kvadrati qo'shilgan 64 taqsim a ning kvadrati ildizda deb yozamiz mana. Endi buni soddalashtirsak, xo'p, mana bulardan 64 chiqarsak bo'ladi. Shunda mana bilan qisqarib ketadi. A kvadrat plus 7 teng bitta 64 bular bilan qisqarsa, xo'p, 64 taqsim a ildiz 7 bo'ladi. Mahrajda ildiz 1 taqsim ildiz 7 qo'shilgan 1 taqsim mana bu yerda kvadrati ham bor ekan. Bu yerda kvadrati bor ildiz. Shuni soddalashtirsak, shunda bizaga bo'ladi a kvadrat plus 7 teng 64 taqsim mana bu mahraj bergandan keyin mahrajda bizaga ildiz a kvadrat qo'shilgan 7 qoladi. Mana bu yerdagi mahraj bilan mana buni mahraji qisqarib ketadi ildizdan chiqqandan keyin. Shuni bunga ko'paytiramiz. Shunda bo'ladi. Xo'p, ildiz ichi bir xil bo'lib qolyapti. Ildiz a kvadrat plus 7 ni mana buni bunga ko'paytirganingizda o'zi bu ildiz a plus a kvadrat plus 7 ning kvadrati degani bu bilan ko'paygandan keyin shuni kubi bo'ladi. Teng 64 ga. Bundan keladi a kvadrat plus 7 teng bo'ladi. Kubni bunga tashlasak 4 bo'ladi, kvadratga ko'tarsak 16 bo'ladi. A kvadrat teng 9 bo'ladi. A teng modulda a teng 3 degan javob chiqadi. Sol mana shu holatda ishlanadi. Buni